Assalomu alaykum, hurmatli sport muxlislari. Siz bilan yana sport yangiliklari kanali. Kutib oling, sportning eng qaynoq yangiliklarini sizga taqdim etishni boshlaymiz. Demak, dasturlarimizda Bellator tarixida eng tezkor nokaut. Yekaterinburgdagi chempionlarimizga harbiy unvonlar topshirildi. Joshua va Fury o'rtasidagi jang bo'ladi. Mahmud Murodov keyingi jangi haqida gapirdi. O'yin vaqtida Real futbolchisining uyini tunab ketishdi. Villian Barselonaga o'tadimi? Tottenham Pochettinoning o'rniga nomzod topib qo'ydi. Kalixon nima uchun Napoli bilan shartnomani uzaytirmoqchi emasligi ma'lum bo'ldi. Spartak Kanonovni iste'foga chiqardi. Villian Barselonaga o'tadimi? Chelsea yarim himoyachisi Villian Barselonaga o'tishi mumkin. Mundo Deportivo xabariga ko'ra, Kataloniyaliklar Villianning o'yinlarini ancha vaqtdan buyon kuzatib bormoqda. Agarda Chelsea bilan shartnomasini uzaytirishdan bosh tortsa, Barselona u bilan shartnoma imzolashga harakat qilib ko'radi. 31 yoshli Hevvikning aristokratlar bilan shartnomasi 2020-yilga qadar davom etadi. Ushbu mavsumda braziliyalik Chelsea'da 6 o'yinda qatnashib, 1 gol kiritdi. Tottenham Pochettinoning o'rniga nomzod topib qo'ydi. Tottenham rahbariyati Mauricio Pochettinoning o'rniga boshqa murabbiy topib qo'ydi. Daily Express xabariga ko'ra, agarda shporlar ustozi ushbu mavsum vaqtida jamoani tark etsa, uning o'rniga Angliya termasi ustozi Gareth Southgate klubda ish boshlaydi. Qayd etilishicha, Pochettino ayni damda klubning transferlar siyosatidan norozi bo'lib turibdi. Shuningdek, uning xizmatlariga Real va Manchester United tomonidan qiziqishlar bor. Uning klub bilan shartnomasi 2023-yilga qadar davom etadi. Gareth Southgate esa 2016-yildan buyon Angliya termasini boshqarmoqda. U boshchiligidagi terma 2018-yilga Jahon chempionatida yarim finalgacha yetib bordi. Sportchilarimizga harbiy unvonlar topshirildi. Xabaringiz bor, bir necha kun oldin Rossiyada boks bo'yicha, Qozog'istonda esa sport kurashlari bo'yicha jahon chempionati yakunlandi. Kecha O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'mondonligi tomonidan jahon chempionatida munosib ishtirok etib, O'zbekiston terma jamoasining umumjamoa hisobida g'oliblikni qo'lga kiritishida o'zining beqiyos hissasini qo'shgan bokschilar O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi harbiy xizmatchilari Bahodir Jalolov va Bobo Usmon Baturovlar, shuningdek, professional ringda faoliyat olib borayotgan Murodjon Ahmadaliyevlarga navbatdagi harbiy unvon hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Bir necha kun avval jahon chempionatida Olimpiya o'yinlari litsenziyasini qo'lga kiritgan Yunon-Rum kurashchimiz Elmurod Tasmurodovga esa katta leytenant unvoni berildi. Shuningdek, bokschilarni tayyorlashda jonbozlik ko'rsatib kelayotgan murabbiy Milliy gvardiya ixtisoslashtirilgan o'quv markazi katta o'qituvchisi Elshod Rasulov ham Milliy gvardiya qo'mondonining esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Mahmud Murodov Mayvezer bilan do'stligi va qachon keyingi jangga tayyor bo'lish haqida gapirdi. UFC'da jang qilgan o'zbekistonlik ilk sportchi Mahmud Murodov Floyd Mayvezer bilan do'stligi haqida gapirdi. Mayvezer mening do'stim va homiyim, u oilam a'zosidek. Menga va jamoamga yordam berdi. Floydning Instagramdagi posti UFC'ga kirishimda katta yordam berdi. Chunki odamlar hozir Instagram va Facebookda yashashmoqda. Bir oydan so'ng navbatdagi jangga tayyor bo'laman. Noyabr yoki dekabr. Menga 2 oy bering va men yaxshi shou namoyish etaman. O'rta vaznda shartnoma jo'nating. Muammo bo'lmaydi, dedi Mahmud Murodov. Eslatib o'tamiz, u kecha Kopengagenda o'tkazilgan jang oqshomida italiyalik Alessio Di Chiriconi ochkolar hisobiga ko'ra mag'lub etgandi. O'yin vaqtida Real futbolchisining uyini tunab ketishdi. Real yarim himoyachisi Casemiro'ning uyi Atletico'ga qarshi o'yin vaqtida tunab ketildi. El Chiringuito xabariga ko'ra, o'g'rilar Casemiro'ning rafiqasi va qizi uyda bo'lib turgan paytda o'g'irlikni amalga oshirishgan. Ular qimmatbaho buyumlar va bir qancha pullarni olib ketishgan. Hozircha yo'qolgan narsalarning umumiy summasi ma'lum bo'lganicha yo'q. Ispaniyada futbol o'yinlari vaqtida futbolchilarning uyini tunash hodisasi ko'payib ketdi.
Bunga qadar Realning bir qancha futbolchilarining uyiga ham o'g'rilar kirishgandi. Kalixon Napoli bilan shartnomani uzaytirmoqchi emas. Napoli futbolchisi Jose Kalixon faoliyatini Xitoyda davom ettirishi mumkin deb xabar beradi Corriere dello Sport. Manbaning xabariga ko'ra, Xitoy klublari Kalixonga yuqori maosh taklif qilishmoqda. Shu sababli Kalixon Napoliliklar bilan yangi shartnoma tuzmoqchi emas. 32 yoshli yarim himoyachining amaldagi shartnomasi 2020 yil yozigacha amal qiladi. Kalixon bu mavsumda A seriyada 6 ta o'yin o'tkazib, 1 ta gol urdi va 3 ta golga assistentlik qildi. Spartak Kanonovni iste'foga chiqardi. Moskvaning Spartak klubi Oleg Kanonovni bosh murabbiy lavozimidan iste'foga chiqardi. Spartak Moskva klubi rahbariyati Orenburgga qarshi o'yindan keyin qoniqarsiz natijalar tufayli Spartak klubi bosh murabbiyligidan iste'foga chiqish uchun ariza yozgan Oleg Kanonovni iste'foga chiqardi. Krasnodarga qarshi kechadigan keyingi o'yinda jamoani Sergey Kuznetsov bosh murabbiy vazifasini bajaruvchi sifatida boshqarib turadi, deyiladi Moskvaliklar klubi matbuot xizmati xabarida. Orenburgga qarshi o'yindagi 1-2 hisobidagi mag'lubiyat jamoa uchun chempionatda qatorasiga 4-chi mag'lubiyat bo'ldi. Spartak Rossiya chempionatining 11-chi turidan keyin 14 ochko to'plagan holda turnir jadvalida 9-chi o'rinda joylashgan. 6 oktyabr kuni 12-chi tur doirasida Spartak Krasnodar mehmoni bo'ladi. 53 yoshli Kanonov Spartak boshqaruviga 2018 yil noyabrda kelgandi. O'tgan mavsumda Moskvaliklar klubi Rossiya kubogining chorak finalida Uralga yutqazgan. Rossiya Premier Ligasini esa 5-chi o'rinda yakunlab, Yevropa Ligasining guruh bosqichiga to'g'ridan-to'g'ri yo'llanma ola olmagan edi. Bellator tarixida eng tezkor nokaut qayd etildi. Amerikalik Bellator jangchisi AJ Makki Bellator 228 musobaqasida promotion tarixidagi eng tezkor nokaut sohibiga aylandi. U hamyurti Georgiy Karaxanyanni bahsning 8-chi soniyasidan nokaut qilishga erishdi. Ma'lumot uchun, bundan avvalgi rekord Aviva Gozaliga tegishli bo'lib, u raqibini 11 soniyada oktagonga ag'anatgandi. Joshua va Fury o'rtasidagi jang bo'ladi. Super og'ir vazn toifasida sobiq jahon chempioni Anthony Joshua Tyson Furyga qarshi bo'ladigan jang haqida gapirdi. Bu jang albatta bo'ladi. Bunga 100% ishonaman va va'da beraman. Biz bitta vazn toifasida ishtirok etamiz. Shu sababli ham bu to'qnashuvdan hech birimiz qocha olmaymiz. Jang o'tkazish uchun eng yaxshi joy London. Har ikkimiz ingliz bo'lganimizdan keyin jang ham yurtimizda bo'lishi shart, dedi Joshua. Eslatib o'tamiz, Joshuaning navbatdagi jangi 7 dekabr kuni Andy Ruizga qarshi bo'lib o'tadi. Hozircha yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Agarda sizga video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Video haqidagi fikrlaringizni esa kommentariyalarda kutib qolamiz. Har biringizning fikringiz biz uchun juda muhim. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha deb qolamiz.